Standartdan 13 million yutib olishga tayyormisiz? Agar siz mobilograf, videograf, bloger yoki content maker bo'lsangiz, ushbu tanlov aynan siz uchun. Do'konimizning 5 ta asosiy фишка si haqida video tayyorlang va 13 million yutib olish imkoniyatiga ega bo'ling. Фишка larimiz: birinchisi, Buxorodagi eng katta erkaklar kiyim do'konligi. Ikkinchisi, aksiya va chegirmalarsiz, marketing hiylalarisiz do'konligi. Uchinchisi, har bir mahsulotda mavsumiy o'zgarmas 3 ta narx borligi. To'rtinchisi, sotuvchilarsiz do'kon bo'lib, 100% erkin tanlov borligi. Beshinchisi, har bir mahsulotda 6 oy kafolat borligi. Shu 5 ta фишка ni ko'rsatuvchi, xohlasangiz gapirib yoki gapirmasdan video tayyorlang va shu videoni postingizga Standart O'zbekiston profilini отметка qilib joylang. G'olibni 14-may kuni e'lon qilamiz. G'olib bo'lish uchun layklar, просмотр lar muhim emas. Muhimi shu 5 ta фишка ni eng zo'r yoritib berilishi. Biz jamoamiz bilan videolar orasidan eng munosibini tanlab, g'olib deb e'lon qilamiz. Barchaga omad.